har kuni bir xil o'tyapti. Orzular esa ofisdagi changlar orasida yo'qolayotgandek. Ilgari porlagan hayrat endi so'nib bormoqda. O'rnini esa umidsizlik egallayapti. Tiqilinch yo'llar, behuda yangiliklar lentasi, hayot faqat shulardan iboratdek. Kichik xatoliklar esa asta-sekin katta to'siqlarga aylanmoqda. Yana bir kun, yana bir yo'qotish. Ichkaridagi ishonch asta-sekin o'chmoqda. Balki hammasi shunchaki bekorgadir. Bir lahza to'xtalish. Hissiyotlar uyg'onmoqda. Bu tasodif emas, bu imkoniyat. Bu intilish vaqti. Boshidan boshlashga kuch topish, jismoniy va aqliy yuksalish. Biznesni rivojlantirish bankining platformasi bu yangi ufqlarga eshik. Oldinga qadam, o'ziga bo'lgan ishonch, qat'iyat mustahkamlanadi. Shubhalar ortda qoladi. Endi faqat oldinga. Biznesni rivojlantirish banki shunchaki moliya emas. Bu sizning muvaffaqiyatingizga ishonadigan, qo'llab-quvvatlaydigan hamkor. U imkoniyatlarning kengayishiga sabab bo'ladi. Yangi muhit, yangi g'oyalar va g'ayratga to'la jamoaning bir qismi bo'ladi. Bugungi yutuq, ertangi parvoz uchun qanot. Biznesni rivojlantirish banki esa bu parvozda doim yoningizda.